Assalomu alaykum, azizlar yaxshimisizlar? Oilangizlarga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilagan holda mana azizlarim, bugun seshanba kuni, xudo xolasa kunimizni boshladik. Barchangizga xayrli, barokatli bo'lsin. Qo'shni tomondan bo'lyapti, Uhtam akamga rahmat. 3 metr kesa, 6 metr qolib qoladi. 4-6 metrli tushadi. Ko'zlaringda quvonch ko'rmadim, dildog'ingga ovunch bo'lmadim. Kechir bir bor holing so'rmadim. Dardlari toq mazluma ayol. Ko'zlaringda quvonch ko'rmadim, dildog'ingga ovunch bo'lmadim. Bir bor holing so'rmadim. Dardlar qop mazluma ayol. Ayol, ayol. Ayol, ayol. Ayol, ayol. Dardlar qop mazluma ayol. Yig'layapsan daryo bo'ldi yosh. Senga faqat tun bo'lar sirdosh. Bardoshingni kuydirar quyosh. Ko'ngli yarim mazluma ayol. Yig'layapsan daryo bo'ldi yosh. Senga faqat tun bo'lar sirdosh. Bardoshingni kuydirar quyosh. Ko'ngli yarim mazluma ayol. Ayol, ayol. Ayol, ayol. Ayol, ayol. Ko'ngli yarim mazluma ayol. Top mazluma ayol.
olmaysan hayotdan sira. Mard ayolsan o'zgadan ko'ra. Yaratganga shukr aytib sabrligim mazluma ayol. Ayol, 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 ayol. Dardlari top mazluma ayol. Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Bizdan kimlar uzoq bo'ldi, egamizga nima deymiz? Bizdan kimlar rizo bo'ldi, egamizga nima deymiz? Iymon azim daraxtdir xo'p, yaprog'idan emas bu. Iymon azim daraxtdir xo'p, yaprog'idan emas bu. Shoxlarni sindirdik xo'p, egamizga nima deymiz? Shoxlarni sindirdik xo'p, egamizga nima deymiz? Kapalakka qo'l bermadik, chumoliga yo'l bermadik. Kapalakka qo'l bermadik, chumoliga yo'l bermadik. Dil olmadik, dil bermadik, egamizga nima deymiz? Dil olmadik, dil bermadik, egamizga nima deymiz? Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Ko'zimizni bosgan shira, uyg'ongimiz kelmas sira. Ko'zimizni bosgan shira, borgan sari ko'nglim xira. Egamizga nima deymiz? Borgan sari ko'nglim xira. Egamizga nima deymiz? Shayton buncha sohib jamol, qonimizda topar tamom. Shayton buncha sohib jamol, qonimizda topar kamol. Hayotimiz bitta savol, egamizga nima deymiz? Hayotimiz bitta savol, egamizga nima deymiz? Qancha kunlar qazo bo'ldi, jonimizga jazo bo'ldi. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sizga salomatlik tilagan bo'lsam, mana azizlarim, bugun seshanba kuni, xudo xolasa, kunimizni boshladik. Barchalaringizga xayrli, barokatli bo'lsin. Azizlarim, bizning 3 ta yetim bolajonimiz Ali boboning loyihasiga Qashqadaryodan mehmonlarimiz kelgan. Mana bilasizlar, kuni kecha Toshkentda mehmonlar keldi. Mehmonlarimiz egizaylar orzusi, shu YouTube kanalini admini mana Dilafruz singlimiz, Husan bo'y nimalari bilan, ovozlaringizni qo'yingizga. Husan bo'y o'g'li bilan Hasan Husan bir xillaringiz hali egizaylar bor edi Qashqadaryoda. Shu o'tgan yili shu Ali bobo bilan birga borib, Madaminjon bilan birga borib, shu bolajonlarimizga chiroyli bir imoratlarda siz azizlar bilan birga aytib qilib bergan edingizlar. Bolajon dunyosi xayriya fondi Imranuz kanali bilan. Mana yaxshilikda mukofoti yaxshilik, Dilafruz singlimiz ham Ali boboning uy loyihasiga
Şu uzun kili, beni körüp, haber alıp, uzağa bu sevim kilişi yaptı. Babaca ülkemiz gel rahmet, dilafız sinimiz gel rahmet. Uzağa bu sevim, dilafız bana getirdiler. Assalamu alaikum, aziz mehriban, kadir, kadir balant, kadir donlarım. Şu altın başları zaman bize. İnşallah bana şu bugün Allah'ım nasip etkenegem zat vadege kilişimizde. Bana kildik prehtge, çünkü ançadan beri kilaman dağıtıdım. İmkan yok da. Bari okuda etkeni bularken bana. Hocam. Kecha kechki yetib keldik inshaalloh. Husan bobo bilan endi nasibsa mana bu proyektlarni shu bilan mana ko'rish nasibdi. Inshaalloh mana bizlar uyimizda. Balki bu kanalga sizni obunachilaringiz rosa ko'paygan bilishmasligi mumkin. Shu egizaklar orzusi deb YouTube'ga yozsalaringiz chiqaman, chiqadi kanalim. Va o'sha uyimda Rahmatulloh aka, Madam akam, Ali bobo uchalasi uch oy yurib o'sha musofirda bir adirlik joyda bitta qasr qurib berib kelgan. Ana o'sha nasib qilsa kirib ko'rsalaringiz bo'ladi. O'shanda yaxshilab tanib olishlaringiz mumkin. Lekin meni tanitgan azizlarimiz bor mana shu Imronimizda. O'sha yaqinlarimga, mehribonlarimizga kattakon rahmat deyman. Har doim oldilariga qo'ygan oliy maqsadlarga Allohim har doim yetib qilishini Allohdan so'rab duo qilamiz. Shu borlaringizga shukr. Mana shu yerda ham o'z ehsonlaringizni, duolaringizni doim etganingiz uchun kattakon rahmat, borlaringizga shukr. Chunki bitta miskin ko'ngli yarim insonni ko'nglini ko'tarish ham bir baxtda bu. Endi jannat savoblari qanchalik uni endi Alloh biladi. Lekin mana shuncha hissalaringizni qo'shib duo qilib shu ehsonlaringizni doim etganingiz uchun yana bir bor rahmat deyman. Chunki xursandman, chunki ko'ngli yarimni ko'ngli yarim tushunadi deydi. Nigoropamda man bolajonlarni juda yaxshi tushunamanda. O'shaning uchun mana shu imkon qilay boray deb shuncha vaqt intildim. Mana shu bugun nasib qilgan ekan keldim. Chunki boshingizda o'tmasa, o'sha masalan bironta kasal, u kasal bo'lgan inson tushunmaysiz. Qachon o'shanaqa bo'lasiz, o'shanda tushunasiz. O'shaning uchun harakat qildim. Rosa harakat qildim, mana shu bugun yetib keldimda. Rahmat. Inshaalloh. Kelinglar, rahmat. Mana Ali bobo. Assalomu alaykum. Azizlar, yaxshimisizlar? Oila a'zolar sizlar sog'salomatmi? Hammalaringizga seshanbi tongi muborak bo'lsin. Ilm kunlar xayrli va barakatli, omadli kun bo'lsin azizlar. Mana kirib turganlaringizdek kuni kecha Qashqadaryo viloyatidan Nuriston tumani Nishongirisdan mana opalarimiz keldilar. Opalarimizdan Alloh razı bo'lsin. Ana endi azizlar, bu opamiz xudo xolasa bir hafta mehmon bo'ladi. Biz opamizni xursand qilib kirish mehmondan, ketish mezbondan. Azizlarim, bilasizlarmi bir narsani ko'p aytaman. Bu dunyoda faqat yaxshilik qilish kerak xolos. Sababi biz o'zimizcha Alloh haqqi va zajonda o'zi kim qanaqa insonligini o'zi farishtalari o'zlari biladi. Biz o'zimizcha hali inson bo'lib odam tanlaymizda. Hali kim bu bunaqa, bu bunaqa deb tanlaymiz. Bitta narsani bilinglar azizlarim, har bir insonda o'ziga yarasha xato kamchiliklari bor, gunohlari bor. Men o'zimniki ham bor azizlar. Bu dunyoda inson bir mukammal emas. Shuning uchun bir-birimizni ko'rganimizda umrimiz borligicha bir yaxshilik qilib qolsak yaxshi bo'ladi. Shirin so'zlar bilan azizlarim, yaxshi gaplar bilan azizlar, bir-birimizni qo'llab-quvvatlamasak bu dunyo o'tkinchi dunyo azizlar. Endi mana qarayapsizmi? Sizlar Ali bobo opangiz bilan mana uylaringizni chiroyli ko'rsatasiz, xudo xolasa. Egizaklar orzusi YouTube'da kanali bor. Shu qizimizni, shu singlimizni hayotini bir o'tib ko'rsalaringiz bo'ladi, shu yangi insonlar azizlarim. Endi xudo xolasa Nigora ham beraveraman, men endi ustalar oldiga bir boraman. Muzaffarjon, qani? Mana azizlar, uy loyihalarimiz shu mana Husanboy, Hasanboylarimi. Yo'q, setka bor. Husanboy? Mana bu bolajonimizda Hasanboyi ham bor. O'tgan yili mana Qashqadaryoda bir xudoyim bir rizqini ulug' qilgan ekan, mana onasi bilan chiroyli bir imoratlarni qurib, mana haligacha o'zlari harakat qilyapti azizlar. Shunaqa mana. Zafarjonlar. Assalomu alaykum. Assalom deb qo'ying chiqani. Assalomu alaykum deb qo'ying. Mayli, mayli. Ali boboni kelganmi? Shu farishta bolajonlarimiz uchun qilyapmiz hamma yaxshiliklarni, hamma ishlarni azizlarim. Ustalarimiz. O Dilyor bek yaqinni olaman. Mana usta Dilyor bek, xormilar. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Mana.
Şifirler çıralı günler kalıp. Dilyor Bey yaşlı mısınız? Öktem Akem görmediniz mi? Aha. İçkerlerdi köstüken mağazlarım. Körme geller bu sene bu kadar. Sizlere kürsatı utanan. İçkerlerge şu birer haptalarda nasip kısa utanmaz diye içker Türkiye'ye utanmaz. Sen özellikle kılınadı. Bana mesaj oluyor. Aslında şu dilafro sinemiz gibi çıralı hutu şaka uyukur gelmez. Nişan giriyizdi. Şunlar bana şu Ali Baba'ya bir yordam bulsun diye bozularım gelişipti bana. Yol bu kudu suyunu uçurup boş gerek oğlu hanım. Buna kımasın. Öktem Ake, selamun aleyküm. Ake yaşımız, çarçam yapsın. Rahmet. Öktem Ake, Abdurraşit'i çakırışımız gerek. Ben ette bir de materyalini çıkarıp yersin Ake. Uzumuz etken de kıyın. Kelanız birge bor, birge bor kelanımızdı. Ben çakır uğrasın Ake. Öktem Ake'mden Allah razı olsun. Öktem Ake'm şu değil mi yakışı insan, şu değil mi yakışı koştu. Kudayım bunlarla bir yakışı insanlardı bana koşunu kıldı Ali Baba. Sizlere şimdi şu insanlardı hürmetin cahaya koyup ben çıralım olup sağ olayım. Sağ olayım. Sağ olayım. Rahmet selamet bu ne? Bu tamamen yürüyün değil mi azı köstemen? Çıkardığın cahaya kale yaptı. Ha bu oldu bu oldu. Öktem Ake bu tamamen koydunuz mu? Çıkardığın da. Evet. Rahmet. Kale. Tırkaları yan bozdu bu arada. Artık bagajlar koyuyor. Ne yani mi çıkıyoruz ki mi? Yani ki. Çünkü bayağı. Aha. Hadi bana da olsa mail mi? Olur olur. Ana. Tam geç kaldı genç o. Azla mı? Şu koştu tam ondan böyle yaptı. Yüktem hakem ya rahmet. Bunun için çok koştu da unamaydı lakin. Şimdi kudu halası şu yüktem hakem giyem şu bolla şafatçı bulsun. Şu uzlan karamağı da buladı indi. Yakşı insan. Köyümüz hatırcan buladı. Bana. Bu sen bar köylemiz yok demek ki? Bana aslar. Fakat ge kımıyımız yok demek ki? Fakat bu tamamen yakara yürümeyemiz. Bitta qilamiz xolos bu tomon. To'g'ri bitta bo'ladi bo'l xolos. Ha, to'g'ri bitta bo'ladi xolos yuktam aka. Keyin mana bu yerga mashina pashlab qo'yamiz. Mana qancha o'sha shipib bo'ladi yo'q bu tomonda. Xo'p. Jami davom ettirib qo'ysa o'shani qilaq qilib. Mana 3 metr kelsa mana 6 metr qilib qo'yadi. Shtami 4-6 metrlik tushadi. Mana 6 ga mana 280 ishga yaqin bo'ladi. Hozircha lekin oldirib yotamiz xolos o'ktam aka hozir. Bo'ldi, o'sha bashet ayvo chiqib qolsin, va lekin ayvo chiqib qolsin. Aka qani strapilar nechta ortib qoldi ekan? 12 ta qoldi. Bo'ldi, nega ishlashdi? 2 ta, 3 ta, 4. 12'de. 12'de. Rekamız hem kogen eken üftem eke. Rekamız kogen. Mano ne üftem eke, mano ne eke bu? Ya o şey, numaga taygı pardı, numaga işletemizde oluydu. Eskilerde iplaştı. Ha. İşte bu arttı, bu ya rekanı onu da işletsem buladı. Strapil'de onu da işletsem buladı. Strapil'de işletsek bu, hani ilgili gitmeyelim. İki tasını bir tak var attı. İki tasını bir tak var orada. Neçi metreliği bu üftem eke? 4 metreliği. 4 metre olsa hay bu. Bunu kaytarıp versek bu muydu mu? Bunu borganmiz aytib ko'raylik endi agar uzoq joyda emasmi yuk demak? Ya, uzoq bo'ldi. Yaqin joyimi? Uzoq bo'lsin. Endi bu boshqa narsaga bizga ishlamaydi yuk demak. Agar buni qaytarib bersak, undan ko'ra bizga atqo chiqmaydigan qilib strapil olarmiz, reka olarmiz aka. Yo, buni donasini olamiz, nechta bilamiz-da. Boramiz-ku materialga. Biladi o'zlari. Mashina kelganda yuklab berib yuboramiz hisob qilib.
Ha shunaqa. Shunaqa qilinglar aka. Buni bilib oling. Hozir. Abdurashid, assalomu alaykum. Usta xorming. Charchamayapsan? Rahmat iloyim. 12 aka, mana shu yerda o'zi dastlabki bo'ladi xolos deyapti, ikki tomon, bir tomondan. Shunaqa. Bo'ldi. Abdurashid, baqa ham cho'zilmasa, shu yerda o'zi kursi splashdi. O'zi. Ham aytdi o'zi. Aha. Bir tomondan bo'ladi. Ekshi shipper. Ha. Metalligini o'zi materialimiz. O'shinga qani Abdurashid. Agar kam bo'lsa, borib keladi deydi. Bo'lsa. Shunga mana agar bo'lib yetib qolsa, 4 metrku. Ikkita bitta straplarni uni ishlatib olsangiz, bo'lsa boshqa narsa olaylik uniga agar. Uni olib nimaga qo'yib o'ramiz? U tayyor. Bunda ikki qator nima ketadi? Sarroq. Sarroqda yo'q qo'yadigan bo'ldik bun. Ha, siz anaqasini ikkita bitta qilib nima qo'yib o'ramiz? Qanaqa sarroq ketadi? Hozir misol indeksik strap bilan beliga sarroq beramizda. Shuni tayyorga ketadi. E, to'sini ham tashlaymiz deyapsizlar. To'sinni endi ozroq tashlaymiz, to'g'rimi? 1 metrga tashlaymiz, o'shunda uni to'singa mixlab turib. Xo'p, belgi bunda. Abdurashid qarang, bu yangi material ukajon. Naryadni o'tib ko'ramiz hozir. Qarang, hech qancha ketmaydi bari baqa. Aytin chiqadilar eskilar, endi sizlardan bitta yordam bizga. Mana shuni o'rniga eski ishlatdi deydi, o'shuncha ortib qoldi. Yo'q, yana buni ham o'rniga yana eski ishlatadigan bo'lsak, sizga boshqa narsa olib kelib beramiz, xudo xolasa. Abdurashid, hozir qarang, 12 ta bor ekan. Endi mening fikrim 6 metr ekan. O'rtasidan bo'lsak 3 metr bo'ladi, to'g'rimi? Endi biz harini 290 ga tashiyamiz. To'g'rimi? Yo, 280 ga. Nariyaqa bir 10 minadi, harini tepasi 10 minadi. Mana u kessiz, strap. E 90 olib kelaman deyas bari, to'g'rimi? Ha, u nimani ikki shipli qilsangiz, uni shiplni nimani rekan bo'lsa bo'laveradi strapni. Katalogda bo'lsa, katalogda. Shuni o'ziga o'xshab, shunday ozroq oklon berib turib, katalogni o'ziga qilib ko'ring tayiga, o'shini hech narsa qilmaysiz. Shu to'sinni o'ziga qilib ko'ramiz maxir. Strapni o'ziga. To'sin nimaga qo'yamiz hozir? O'sha qo'ymaslar deydi. Qo'ymasiz, katalogni tekshirib ko'rsangiz masalan, to'sin qo'yishingiz majbur. Ha. Rost to'sin qo'ymasangiz, oklonni ozroq berasiz. Xo'p, 20. Berib turib, tayiga nima qilasiz? Shu katalogni shuni o'ziga qilasiz. Bo'ldi, shuni o'ziga qilamiz patologni. Faqat qarang, shiferni ko'tarib turadi, egilmaydi, to'g'rimi? Boshqa narsani ham ko'taradi. Shuni aytayapman-da, Abdurashid, ukajon, harini 280 ga tashlasak, to'g'rimi? 6 metrni o'rtasidan bo'lsak, 3 metr bo'ladimi? Endi tashqariga ozgina masalan bir 20 sm shapkasiga bunday rekani o'zini ulab qo'ysak bo'laveradimi? Oldiga, orqaga 20 sm'dan. 3u 40 bo'lib qoladi shunda. Bo'ladimi? Oldi nima bo'ladi ko'cha tomon? Shu jiccha bir 20 25 chiqarasizda plastikdan bunday nima qilib qo'yamiz? Obshipka qilib qo'yamiz. Shiperda o'zidan mana borgan shiper bor, bunday qilib nima qilib chiqarib qo'ysangiz bo'laveradi shiperda o'zidan, yarim shipermi? O'zi dualni ichiberoqni to'xtatamiz ekanda. Ha, agar ichiberoq bo'laveradi shiperda o'zidan. Ko'chadan qaraganda devorda endiqasi borga o'xshab turadi. Ha, shapkasi, shapka. Ha, devor shapkasi borga o'xshab qoladi. Uni navas borlik ko'rinmaydi, shapka qilib qo'yibdi devor nimaning ustida deydi, to'silgan. Bo'laveradi. Savol chiqadi. Hozir biz biror narsa olib kelmay qo'yaylik, faqat ustun bor. Biznikida olib kelaman. Ikkita temir ustun bor, temir turba bor. Harichi. Harini borib olib kelamiz, hozir aytasiz siz. Bo'ldi, hozir harini o'lchaymiz. O'lchab chiqarib bersiz. Nima? Sarroq. 10 ga 5 ta. Yo'q, sarroq. Xariga o'telik bo'lsa ko'rishsak. Abdurashid, ko'ringlar, ukajon nima bizga kerak bo'lsa, shu narsa qilmaylik. Olib kelmaylik. Bitta variant. Xari ham tayyor ekan mana. Shu xari ham bordi. Ikkita sira bilan bitta qilib qo'ysak xari ekan bitta. Xo'p, hozir 12 metr bo'lyapti. To'rtta sira bilan-da bu. Shu turishga xari qo'ysangiz nima bo'ladi? Bu shunga aytaman, agar rasxod qilmaylik hozircha. Bor narsani ishlataylikda. 12. Bular sarada yo'q. Yo'q, bu to'rtta sira bilan-da. Shu turishga xari qilib qo'yamiz. Egilib ketmaydi, 4 metrdan bo'lsa. Shunda bo'lmaydi. Shunday rebro qo'yiladi. Ha, bo'lsa ustimda ham agar qarang, menda 4 metrlik ikkita turba bor ekan, haligi totda bor-ku, haligi ustimga o'xshagan. Ustun bo'lgan oldin. Uni olib kelib beraman. Men aytdim bitta ustim chiqararsiz endi haligi orada jicha qo'yib olgis kelsin. Ulab turib. Abdurashid? Ulamaydi.
suvda ekib qo'yaylim kechgacha o'tib chiqqan. Ha, shunaqa qo'ysangizmi bo'laradi. Sirapiz ortsa bittasini ikkitani bittani ustun qo'yarsiz ham bo'ladi. Yo yo strapil yo abrashid strapil bari egiladi ustun o'zi menda ikkita turba bor aka hozir joyini aytaman o'zi biladi abrashdan kerak bo'lsa joyiga jichalik bunday poddeshka bu duvaldan bu duvalgacha 12 25 ta hozir 12 ham qolgan bu duvaldan nari duvalgacha 12 25 tashqarisi tashqarisi demak ichi hozir 11 60 11 70 11 deysiz 11 11'de 3 kez bölsez netçi bulardı? 3'ü 80, 3'ü 90'dan bulardı. 2 üstüm yeter ki. Yeter de. Çünkü 2'de çeke duvalda durup da 2 üstüm koyulardı. Boptu bozsam demek ki hem yok borakken bozsa yıbar mı yok uğrağımız? Ya bozsa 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 bozsa. Rahmet. Kırsan buldu. Kısak kısak da iş yoktu. Bop. Kısak kısak kumasız. Bozoy qarab yugur olasiz. Shuna shuna qiling. Bor esinda ham bor qaymar vaqtim degan ekan. Bo'ldi. Bugun nima qilsa o'xtama aka nariga boshlayveramiz birinchi bo'lsin. Ha, xudo qolsa. Hozir men ustimni olib keltiray. Bo'ldi. Telefon qilamanda men boraman oldin ustimni yuklab berib yuboraman. Qop sementimiz ham bor. Bo'ldi. Nima deysiz? Tagi qop sement ham bor, turban tagi. Bo'ldi, o'xtama aka shuna qilib, chiroylina qilib. Qoraydi xudo xolasa. U turba nimaga yaxshi bilasizmi? Kraska qilib qo'ysa bo'lsa tekis narsa. Ha, ishasan. Turba. Sen yoniga bir narsa olib kelsin. Ochib qo'yamiz. Kesiladimi? Mana yerga ochib qo'yamiz. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Ketdi o'xtamaga bo'lsam qani. Mana hozir bu tomonlar bo'lyapti ekan. Chiroyli bo'lib. Azizlarim Alloh yomon dastomon qilsin. Mana bugungi kunda xudo xolasa bo'ladigan ishlarni ko'rsatdik. Shu biz Qashqadaryodan kelgan mana biz sinimizni ham shu har bir qadamiga ajr hasanatlarda Alloh taolo bersin iloyim. Kimki bizga yaxshilik qilayotgan bo'lsa, Allohdan bir yaxshiliklar tilaymiz azizlarim. Haqlaringizga doim duoda bo'lamiz. Şu bemor bolajonlarimiz, yetim yesir bolajonlarimiz, barcha insonlar sizlarning haqlaringizga duoda bo'lasizlar. Azizlarim, Alloh yomonlasa ko'rishguncha xudo xolasa yaxshi kunlarda. Sog' bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar. Sen deryan
yaxşılıqni bilməydiganlar. Yaxşılıqni bilməydiganlar. Yaxşılıqni bilməydiganlar. Çayandan ham bunarkan yaman. Yaxşılıqni bilməydiganlar. Yaxşılıqni bilməydiganlar. Yaxşılıq.